Katta rahmat, yaxshi tilaklaringiz uchun aziz mehmonlar. Bugun men mana shu Piroba davlat xonadonida otamning do'stlari davrasida kamtarona xizmatim bilan o'z hissamni qo'shayotganimdan bag'oyat xursandman. Ming afsuski taqdir izmiga bo'ysunib, bugun oramizda bo'lmasa-da jisman bugun do'stlari davrasida, sinfdoshlari davrasida muallaq holda yurgan bo'lsalar ajab emas. Otamga qo'l bergan har bitta inson dunyoda eng yaqin odamday aziz. Do'stga eshigimiz ochiq har qachon. Otamning do'stlari otamday aziz. Ularning ortidan bosgan har izim, otam bosib o'tgan qadamday aziz. O'g'liday duosin olayin o'zim. Otamning do'stlari otamday aziz. Har bitta ma'suma o'zbek ayoli mening nuri didam onamday aziz. Mart o'zbek erkagi otam timsoli otamning do'stlari otamday aziz. Hurmat bilan bugun rahmatli otajonimning do'stlari Qadamboy akamiz sinfdoshlari Sobirjon otamizning chiroyli tilaklarini qabul qilamiz. Marhamat.